IELTS imtihonining speaking qismida fikrimizga sabab keltirishdan oldin ba'zi holatlarda since so'zidan foydalanamiz. Biroq ba'zi holatlarda ushbu so'zdan foydalanishlikda talaffuzdagi xatoliklarga yo'l qo'yamiz. Masalan, since deb qo'yamiz. Ya'ni e tovushning o'rniga i tovushdan foydalanamiz ekan. Bundan tashqari n tovushdan so'ng ba'zi holatlarda e tovushni qo'shib qo'yishadi. Ya'ni since bu juda ham qo'pol xato. Shu sababdan to'g'ri talaffuz since bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi ekan.